kuni bir sahoba Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam nabiralarini o'pib erkalayotganini ko'rib hayron bo'lib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, siz nabiralaringizni o'pib erkalatarkansiz, bolalaringizni o'pasizmi? Men hech qachon bunday qilmayman" dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom unga qarab, "Seni qalbingdan Alloh rahmni sug'urib olib qo'ygan bo'lsa nima qilay?" dedilar. Rasulimiz alayhissalatu vassalam dunyodagi eng rahmdil zot edilar. Va bizlarga bolani yaxshi ko'rishlikka undardilar. Ularni hidlardilar, o'pardilar. Hattoki bir kuni o'tib ketayotganlarida Fatima onamizning uyidan nabiralaridan birlarini yig'lagan ovozi eshitilib qoldi. Payg'ambarimiz alayhissalom qizlarning eshiklarini taqillatib uyg'otib, bolaga qarashlikni buyurib, "Axir bularning yig'isi menga ozor berishini bilmaysizlarmi?" dedilar. Shunaqa yaxshi ko'rardilar. Demak, Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamdan bizga sunnat, muhabbat bu nabira-yu farzandlarni yaxshi ko'rish.